duvarlara ters yazılan tenerli krem satıp aldım. Lekin yüzümde umuman çok. Uyumda şunca tenerli kremler var. Lekin biroq tasi nega dur yüzümde tushmaydi. Bu holatlar sizlarga ham tanish mi? Unda men sizlarga bugun yuzingizga mos tushadigan tenerli krem tanlash o'rgataman. Demak, bugun tenerli krem haqida gaplashamiz. Ko'pchilik xatosi tenerli krem tanlayotganda kimdir tavsiyasi bilan yoki qimmat ekan, demak menga zo'r tushadi deb o'ylab sotib oladi. Lekin bu noto'g'ri. Har birta insonning yuzi, terisi individual tarzda. Kimdirki quruq, kimdirki bo'yli yuz bo'lishi mumkin, yoki kimdirki yana yog'li yuz bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda yuzimizni holatini aniqlab, keyin unga mos tonalik krem tanlashimiz kerak. Tonalik kremlarimiz ham matte effektda yoki yog'li teksturada bo'ladi. O'shaning uchun yuzimizga qarab keyin tonalik krem tanlashimiz kerak bo'ladi. Xosligi buni o'rgatadi. Wow. Mana bu tonalik kremimiz tegi yozib qo'ygan moisturizing foundationda. Bu degani yuzimizni nam ushlab turadi, quritib qo'ymaydigan. Bu degani quruq yuzlarga juda ham zo'r tushadigan tonalik krem degani. Mana bu tonalikda esa mana matte foundation bo'ladi. Bu degani matte yozuvligi, mana shunaqa mattada yozilgan bo'lsa, bu уже mattevi effektdagi tonalik krem degani. Bunaqa tonalik kremni quruq yuzlarga umuman tushmaydi, ya'ni yog'li yuzlarga juda ham zo'r tushadi. O'shuning uchun har doim birinchi bo'lib bizga yuzimizni holatini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu videodan keyin endi siz aniq tonalik kremni yuzingizga tushadiganini tanlab olasiz. Bu video foydali bo'ldi deb umid qilaman. Foydali bo'lgan bo'lsa saqlab qo'yinglar va tonalik krem tanlashda qiynaladigan do'stingizga jo'natib qo'yinglar. Shunaqa foydali videolar o'tkazib olmaslik uchun sahifamga obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizlarga shunaqa foydali videolar bilan bo'lishib boraman.